Assalomu alaykum, qadrli kanalim obunachilari. Bugun sizlar bilan yangi bobdan boshlaymiz. Fizikadan elektr bobini boshlaymiz. Elektrostatika bo'limiga kirish, ya'ni dastlabki mavzular haqida bugun kirish qilamiz. Bu kirish mavzusi ham albatta asosiy mavzulardan. Birinchi mavzuyimiz bu elektr zaryadi haqida tushunchaga ega bo'lib olish bo'limi. Biz bilamizki, demak, har bitta moddalarning tarkibiy tuzilishi bor, to'g'rimi? Umumiy moddalarning umumiy tuzilish ketma-ketligi bir xil. Birinchisi modda, molekula, atom, yadro, elektron, proton, neytron va hokazo, undan keyingi yana bo'linishlarda davom etadi. Demak, shularning ichida elektron, proton, zarralar haqida ma'lumotlarga egamiz. Eshitganimiz oldin mana shu tushunchalar o'zi qanaqa zarralar bular, mana shular haqida to'liq ma'lumotlarga ega bo'lishga harakat qilamiz. Demak, biz maktab kursidan bilamizki, har bir moddalar atomlardan tuzilgan deb o'rganganmiz. Umumiy ko'rinishi, demak, atom. Atomlardan tuzilgan bo'lsa, atom so'zining ma'nosi nima edi? Bo'linmas, bo'lakcha degan ma'noni bildirardi, lekin u nima qiladi? Bo'linadi. Demak, mana shu bo'linishni ko'rib o'tamiz. Atomning tarkibiy tuzilishi, demak, hozirgi sodda ko'rinishini aytib o'tamiz. Markazi yadrodan iborat edi. Mana bu qismi yadro va uning atrofida ma'lum bir orbitalarda aylanib yuruvchi elektronlardan iborat deb o'rganganmiz. Demak, ma'lum bir elektron zarrachalardan iborat deb o'rganganmiz. Mana shu zarrachalar haqida birma-bir to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishga harakat qilamiz. Demak, umumiy tuzilish shu: atom markazda yadro va uning atrofida ma'lum bir orbitalarda aylanib yuruvchi elektronlardan tashkil topgan deb o'rganamiz hozircha. Demak, buning markazidagi yadro qismining o'zi ham ma'lum bir bo'linishga ega. Ya'ni yadroni tashkil qiladigan yana zarrachalar ham bor. Demak, yadroni o'zini alohida ko'ryapmiz. Yadroning o'zi alohida zarrachalardan tarkib topgan. Bu zarrachalar ikkita bo'lib, yadroda joylashgani proton va neytron zarrachalaridan iboratdir. Proton P, neytron N harfi bilan belgilanadi. Demak, proton va neytron zarrachalaridan. Bu endi yadroda men bu yerda shunchaki 4 dona tasvirlab qo'ydim. Aslida bundan ko'p yoki kam bo'lishligi yoki juda ko'p bo'lishi mumkin. Elektron ham demak, moddaning tarkibi, ya'ni elementning tuzilishligiga qarab bir qancha sonlardan tashkil topgan bo'lishi mumkin. Bu yerdagi, demak, yadroning o'zi proton va neytron ekan, uning atrofida aylanib yuradigan zarrachalar esa elektronlar deb ataladi. Bu minus qo'yganmiz, ya'ni elektron manfiy zarracha. Elektronni harfini kichkina e harfi bilan belgilaymiz. Demak, proton P, neytron N, elektron esa kichkina e harfi bilan belgilanadi. Endi bularning umumiy ma'lumotlari haqida to'xtalib o'tamiz. Birinchi navbatda elektron. Elektron biz tabiatda bilamizki, ikki xil tuzilishdagi ikki xil ishoralarli zaryadlar mavjud. Musbat va manfiy zarrachalar. Proton tabiatdagi eng elementar zarra bo'lgan musbat zarra hisoblanadi. Elektron esa elementar manfiy zaryadli zarracha hisoblanadi. Demak, elektron birinchi navbatda buning zaryadi manfiy qiymatga ega va u o'zgarmas. Buning qiymati -1.6 ko'paytirilgan 10 darajasida -19 kulonga teng. Ya'ni yadro atrofida aylanib yuradigan elektronning zaryadi shuncha va bu minusdan manfiy ishorali zarracha hisoblanadi. Va uning massasi ham mavjud. Uning massasi taqriban 9.1 ko'paytirilgan 10 darajasida -31 kilogramga teng hisoblanadi. Bu elektronning umumiy massasi hisoblanadi. Bir dona elektron. Demak, zaryad manfiy, massa esa 9.1 - 31 kilogramga ega. Bu elektron haqidagi tushunchalar. Proton haqida. Protonning zaryadi bor. O'zi odatda biz zaryadni qu harfi bilan belgilaymiz. Qu harfi bilan. Faqat elektron eng kichik elementar zarracha bo'lgani uchun quning o'rniga e harfi bilan belgilash kiritilgan. Demak, qu umumiy miqdorda zaryad hisoblanar ekan. Zaryad
Fakat yine elektron uçun q demeyimiz o, kiçkine e harfi bilen bilgiler koyalımız zaryadını. Demek q, zaryadını q harfi bilen bilgilerimiz, bu zaryadının miqdarı, demek bana bu yerde kulon deyip koyduk. Bir kulonga teng bo'ladi zaryadning birligi. Bu demak olim sharafi kulon degan olim mana shu olimning sharafiga bir kulon deb belgilab qo'yilgan. Rus adabiyotlarida bir kulon deb mana bunday ko'rinishda ham yozishligi mumkin. Demak bu zaryad q harf bilan belgilanishi va birligi elektronning zaryadi -1.6 - -9 kulon. Protonning zaryadi qancha? Endi protonning zaryadini q indeksda p bilan belgilaymiz. Protonning zaryadi miqdor jihatdan elektronning zaryadi bilan bir xil hisoblanadi. Ya'ni elektronning zaryadi -1.6 bo'lsa, protonning zaryadi plusda 1.6 10 darajasi -19 kulonga teng hisoblanadi. Buning massasi ham bor. Massasi m proton taqriban 1.67 10 darajasi -27 kilogramdan iborat hisoblanadi. Bu yerda demak e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa protonning massasi elektronning massasidan anchagina katta hisoblanadi. Bu energiyasi -31, ya'ni 31 xona orqaga qaytishligimiz kerak. Bu energiyasi -27, 27 ta orqaga qarab surishimiz kerak. Albatta, bu protonning massasi elektronga nisbatan ancha katta hisoblanadi. Va demak, protonning sherigi neytron ham bor. Neytron bu bizlarga mana shu yerda neytron zarrachasi esimizdan chiqmasin. Zaryadsiz zarracha hisoblanadi. Aniqrog'i neytral zarra hisoblanadi. Zaryadsiz tarkibida qandaydir zaryadlar bor, lekin biz hozir uni zaryadini neytral deb hisoblaymiz. Nima uchun neytral bo'lishligini birozdan so'ng gaplashamiz. Demak, neytronning zaryadi 0. Bu zaryadi 0 bo'lgan zarrachalarni neytral zarrachalar deb ataydi. Neytral zarrachalar. Buning massasi esa qariyb protonning massasi bilan deyarli bir xil, lekin ozginagina katta. Mana bu 7 dan keyingi sonlar farq qiladi. Biz hozircha yodlab ketishlik uchun 1.67 deb ketamiz. -27 kilogram albatta. Mana bu neytron zarrachasiga tegishli bo'lgan ma'lumotlar. Demak, zaryadlar haqida gapiradigan bo'lsak, elektron minusdan mana bu qiymat, proton xuddi shuning musbati, neytronda esa umumiy zaryad 0 ga teng bo'lar ekan va u neytral deb atalar ekan. Elektronning massasi esa mana bu qiymat va bu juda ham kichik massa. Protonning massasi neytron elektronnikidan ancha katta va neytronniki qariyb protonning zaryadi bilan deyarli bir xil va neytronniki ozgina katta bo'ladi. Mana bu 7 dan keyingi sonlar neytron uchun kattaroq hisoblanadi. Buni endi yadro fizikasida to'liqroq tanishib o'tamiz. Bizlarga hozircha shu ma'lumotlar yetadi. Ana endi biz yana bitta xulosani esimizdan chiqarmaylik. Elektronning zaryadi plus minusdan ana shu qiymat, protonniki esa plusdan xuddi shu qiymat. Demak, ularning modullari, absolyut qiymatlari o'zaro teng hisoblanar ekan. Ya'ni elektron bilan protonning zaryadi modul jihatdan o'zaro teng zaryad hisoblanar ekan. Ana endi biz zaryadning saqlanish qonuni degan tushuncha bilan tanishishligimiz kerak. Zaryadning saqlanish qonuni. Bu nima degani? Zaryadning saqlanish qonuni sistemani ichiga kiradigan barcha zaryadlarning, yopiq sistemadagi barcha zaryadlarning umumiy yig'indisi doimiy o'zgarmas saqlanib qoladi. Zaryadning saqlanish qonuni. Demak, nima ekan? Zaryadning saqlanish qonuni. Sistemaga kiradigan qancha zaryad bo'lishidan qat'iy nazar, birinchi zaryadli zarrachaning zaryad miqdorini Q1 deymiz. Ikkinchisining zaryadining miqdori Q2, uchinchisining zaryadining miqdori Q3 va hokazo nechta bo'ladigan bo'lsa, hammasini qo'shadigan bo'lsak, ma'lum bir miqdorda hammasini qo'shsak, demak ularning yig'indisi hech qachon
o'zgarmas, saqlanib qoladi. Bu yerda konstanta so'zi o'zgarmas degan ma'noda. Demak, zaryadlarning yig'indisi o'zgarmas. Misol tariqasida ko'radigan bo'lsak, mana bu yerga chizgan elementning nomi kimyodan geliy atomiga to'g'ri keladi. Geliyni biz bilamiz, davriy jadvalda 2U 4. Demak, bu tomonga o'zi bo'lamiz, bu haqida ham ozginagina to'xtalib o'tsak, geliy 2U 4 yoki mana bunda yozsak ham bo'laveradi. 2U 4 bu tomonga yozsak ham bo'ladi, bu tomonga yozsak ham bo'ladi. Ma'lumotlar ikkalasi ham noto'g'ri emas. Xo'sh, bu yerdagi mana bu 2 raqami nimani ifodalaydi desa, 2 raqami bu yadro tarkibiga kiruvchi protonlarning sonini ifodalaydi. Yadro tarkibiga kiruvchi protonlar. Demak, hozir geliy atomi tasvirlangan bo'lsa, protonlar soni nechta bo'ladi? Protonlar soni 2 ta bo'ladi. Mana bu yerga qarab ataymiz biz protonlarning soni 2 ta bo'ladi. Bu protonlarning sonini Z harfi bilan belgilanadi odatda. Z harfi bilan belgilanadi. Z, demak, 2 dona proton bor. Elementdagi mana bu bu yerda belgilangan son 4 nimani ifodalaysa, yadro tarkibidagi umumiy zarrachalarning miqdorini ifodalaydi va u katta A harfi bilan belgilanadi. Buni atom massa soni ham deb yuritiladi. Biz hozircha umumiy zarralar soni deymiz. Yadroni tarkibiga kiruvchi. Yadroni tarkibida 2 dona zarracha bor dedik. Proton va neytron. Demak, umumiy hisobda geliyda yadroning ichida 4 ta zarracha mavjud ekan. Demak, mana bu 4 yadro tarkibida umumiy zarrachalar sonini anglatar ekan. Ana endi ikkitasi proton bo'lsa va 4 tasi umumiy zarralar miqdori bo'lsa, faqatgina nechta neytron qoladi? 2 dona neytron qoladi. Demak, neytronlar sonini topishlik uchun mana bu yerdagi umumiy yadrodagi zarrachalar sonidan protonlar sonini ayiradigan bo'lsak, neytronlar soni kelib chiqadi va uni katta N harfi bilan belgilaymiz. Bu yerda biz hozir mana bu teng bo'lishligi uchun ikkita elektronchani o'chirib tashlaymiz va haqiqiy geliy yadrosiga aylanadi, geliy atomiga aylanadi. Ana endi e'tibor beramiz. Mana bu yerdagi 2 soni nafaqat protonlar sonini anglatadi, balki yana 2 ta ma'noni ham anglatadi. Birinchi ma'nosi, demak, protonlar soni ekan. Ikkinchi ma'nosi Mendeleyev davriy sistemasida kelgan mana bu elementning tartib raqamini ham ifodalaydi. Ya'ni geliy atomi ikkinchi tartib raqamda joylashgan vodoroddan keyin. Demak, bu yerdagisi hozircha 2 ta ma'lumot bo'ldi. Protonlar soni bildirarkan va davriy sistemadagi elementning tartib raqamini bildirar ekan. Va yana bir narsani bildiradi. Bu yerdagi son muayyan stabil holatda turgan, doimiy muvozanatda turgan atom uchun elektronlar sonini ham bildiradi. Ya'ni mana bu yadro atrofida aylanib yuradigan elektronlarning sonini ham bildiradi. Ya'ni bu degani, bizda 2 dona proton, ikkinchi tartib raqam va uning atrofida 2 dona elektron aylanib yuribdi degan ma'noni umumiy olamiz. Biz aytsakki, ana endi mana bu zarralar saqlanish qonuniga mana bu ma'lumotlarni ozginagina qo'llab yuboramiz. Yadro tarkibida 2 dona proton bor. Demak, uning umumiy zaryadi 2 ta protonning zaryadlarining yig'indisiga teng. Ya'ni mana bu 2 ta proton zaryadlarining yig'indisidan iborat bo'ladi. 2 ta buni qo'shadigan bo'lsak, 2 ta quv protondan iborat plus va yadro atrofida aylanib yuradigan elektronlarning soni ham 2 ta dedik. Demak, umumiy zaryadni topish uchun 2 ta protonning zaryadiga plus 2 ta elektronning zaryadini qo'shamiz. 2y bo'ladi. Teng. Demak, bu yerdan 2 ni chiqarib oladigan bo'lsak, quv protonning zaryadiga elektronning zaryadini qo'shadigan bo'lsak, sistemaning yadro atom sistemasining umumiy zaryadi kelib chiqadi. 2 ko'paytirilgan quv proton. Protonning zaryadi +1.6 10^-14 kulon. -19 kulon.
Elektronning zaryadi esa minusdan 1.6 minusdan minus 19 kulomb. Demak bu o'rtadagi plus bu minus bilan minus ishoraga aylanadi. Minus 1.6 10 darajasi minus 19 kulomb. Demak bu plus minus qarama qarshi ishoralik bo'lganligi uchun bular o'zaro 0 ga teng, ya'ni qisqaradi va 0 ni 2 ga ko'paytirsak baribir qiymat 0 ligicha qoladi. Demak mana bu bir dona atom sistemasidagi umumiy zaryad 0 ga teng bo'lyapti. Ya'ni har qanday shu yerda umumiy, demak bitta kerakli ma'lumot bizga har qanday atom elementida, har qanday kimyoviy elementda, davriy sistemadagi elementda normal holatda, nima uchun normal holat deyapmiz? Hozir buni tushuntiramiz. Normal holatda atom tarkibidagi umumiy zaryad miqdori 0 hisoblanar ekan. Ya'ni undagi protonlar soni bilan elektronlarning soni o'zaro teng bo'ladi. 3 ta proton bo'lsa 3 ta elektron, 5 ta proton bo'lsa 5 ta elektron bo'ladi. 20 ta proton bo'lsa 20 ta elektron, 1 ta proton bo'lsa 1 ta elektron zaryadi yadro atrofida aylanib yuradi. Demak, umumiy qo'shgan vaqtimizda bittasi plus ishoralik, bittasi minus ishoralik va teng miqdorda zaryadlangani evaziga, demak, sistema umumiy neytral hisoblanar ekan. Ya'ni neytralni nima dedik? Zaryadi 0 bo'lgan sistema neytral sistema deb atadik. Demak, neytral sistema atom normal holatda bo'lar ekan. Endi normal bo'lmagan atom qanday bo'ladi? Normal bo'lmagan atomda, normal bo'lmagan atomda mana bu yerda elektron tashqariga chiqishligi mumkin, ya'ni bitta elektron sistemani tark etadi. Yoki bilmasan, tashqaridan boshqa elektron atomning elektron qobig'iga kelib qo'shilishligi mumkin. Ana shu holat yuz beradi. Ana bu esa endi normal holatda bo'lmagan atom deyiladi. Yoki boshqacha aytganda uyg'ongan atom deyiladi. Atom uyg'onadi, ya'ni elektron chiqib ketishligi mumkin yoki tashqaridan elektron kelib qo'shilishligi mumkin. Mana bu holatlar yuz beradi. Agar bizga tashqaridan bir dona elektron kelib qo'shiladigan bo'lsa, tashqaridan elektron kelib qo'shilsa, bizga oddiygina geliy atom hisobida ko'rsak, geliyda 2 ta elektron bor edi. Bitta elektron tashqaridan kelib qo'shilsa, nima hodisa yuz beradi? Mana bu yerga kelib qo'shildi uni. Demak, yadro atrofida 3 ta elektron bo'lib qoladi. Yadroda esa 2 dona proton. Mana bu yerda endi 2 dona elektron emas, 3 ta elektron bo'lib qoladi va ikkitasi o'zaro 0 bo'lib ketsa, bitta elektron yadro atrofida ortiqcha bo'lib qoladi. Demak, atomning zaryadi umumiy hisobda 0 bo'lmay qoladi. O holatda 0 bo'lmaydi. Ya'ni 3 ta elektron bo'ladigan bo'lsa, atom 0 emas, bitta elektronning zaryadichalik miqdorida nima bo'lib qoladi? Zaryadi ortiqcha bo'lib qoladi. Ana shu ortiqcha zaryad, demak, bizga quv umumiy zaryad teng bo'ladi bir donagina elektronning zaryadiga. Agar 2 ta elektron kelib qo'shilsa, 2 ta elektronning zaryadiga teng bo'lib qoladi. Agar 5 ta elektron kelib qo'shiladigan bo'lsa, umumiy zaryad 5 karra 5 ta elektronning zaryadiga teng bo'lib qoladi. Yoki bitta elektron chiqib ketadigan bo'lsa, avval 2 ta edi, bitta elektron chiqib ketdi. Yadroda 2 ta proton va atrofida 1 dona elektron qoladigan bo'lsa, bizda ana endi elektron soni 1 ta va yadroda protonlar soni 2 ta. O holatda mana bu yig'indining qiymati 2 ta proton va 1 ta elektron bo'lsa, 1 ta proton bo'lib qoladi, ortiqcha bo'lib qoladi. O holatda umumiy zaryad miqdori faqatgina 1 dona protonning zaryadiga teng bo'lib qoladi. Agar 2 ta elektron chiqib ketadigan bo'lsa, boshqa kattaroq element bo'ladigan bo'lsa, 2 ta elektron chiqib ketadigan bo'lsa, yadroda atomda umumiy hisobda 2 ta proton elektronlarga nisbatan ortiqcha bo'lib qoladi. Quv proton, demak, yadron atomning umumiy zaryadi 2 ta protonning zaryadiga teng bo'lib qoladi va hokazo. Demak, bizda elektron kelib qo'shilsa, atomda elektronlar soni ortiqcha bo'ladi va u qanaqa ishorali zaryadlanib qoladi? Elektron manfiy bo'lganligi uchun albatta manfiy ishorali zaryadlanib qoladi. Elektron manfiy zarracha bo'lganligi uchun unda elektronlar soni ortiqcha. Endi elektron chiqib ketsa, protonlar soni ortiqcha bo'lib qoladi va atom musbat zaryadlanib qoladi. Shu holatda, demak, umumiy xulosani
aytib ötamiz. Demak, yadroda elektronlar soni ortiqcha bo'lsa, yadro manfiy zaryadlanib qoladi va elektron kelib qo'shildi-da u yerga, kelib tashqaridan qo'shilsa, o'zi bilan birga elektron, har bitta elektron kelib qo'shilganda yadroning zaryadi, atomning zaryadi mana buncha miqdorda oshadi. Ikkita elektron kelib qo'shilsa, ikkita elektronning massasi kelib qo'shiladi. Demak, yadroga elektron kelib qo'shilsa, u manfiy zaryadlanib qoladi va massasi oldingisiga nisbatan ortadi, boshlang'ich massaga nisbatan. Va yadrodan elektron, atomdan elektron chiqib ketadigan bo'lsa, protonlar soni ortiqcha bo'lib qoladi va proton musbat zaryadga bo'lgani uchun atom musbat zaryadlanadi va massasi esa elektron chiqib ketgani evaziga har bitta elektron chiqib ketganda yadro atomning zaryadi mana buncha miqdorda kamayib boradi. 2 ta chiqib ketsa 2 ta bu miqdorda, 3 ta chiqib ketsa 3 ta va hokazo. Keyingi massa nima bo'ladi? Kamayadi. Ya'ni oldingisiga nisbatan keyingi massa endi kichik bo'lib qoladi. Yana bir marta aytib o'taman. Yadroga elektron kelib qo'shilsa atomga, deb tushunchalashtiryapman. Atomga elektron kelib qo'shiladigan bo'lsa, atom manfiy zaryadlanadi va uning massasi ortadi avvalgisiga nisbatan va atomdan elektron chiqib ketadigan bo'lsa, atomning zaryadi musbat bo'lib qoladi, unda protonlar ortiqcha va uning massasi esa oldingisiga nisbatan kamayar ekan. Ana endi biz aytdik, 2 ta elektron kelib qo'shilsa, 2 ta y 5 ta elektron kelib qo'shilsa 5 ta elektron zaryadi miqdoricha bo'lib qoladi. Agar n ta kelib qo'shiladigan bo'lsa, n ta elektronning zaryadi bilan bir xil bo'ladi yoki n ta chiqib ketadigan bo'lsa, n ta elektronning zaryadi, demak, kamaygan hisoblanadi. Shu holatda atomning umumiy zaryadlanishi q barobar n ko'paytirilgan y formula bilan aniqlanadi. Ya'ni bitta elektron chiqib ketsa 1 karra y, 2 ta elektron chiqib ketsa 2 karra y, 10 ta elektron chiqsa 10 karra y miqdorda atom zaryadlanib qolar ekan. Mana bu, demak, atomning zaryadini topish formulasi. Agar birorta elektron chiqib ketmasa, demak, atom neytral holatda bo'lar ekan. Chiqmaydi ham, kirmaydi ham. Shu holatda. Demak, bu yerda n nima desa, yadroda atom sistemasidan chiqib ketgan elektronlar soni yoki atomga yetib kelgan, qo'shilgan yoki yetishmaydigan elektronlar soni bo'ladi. Yetishmaydigan elektronlar soni bo'ladi. Yetishmaydigan elektronlar soni, elektronlar soni bo'lar ekan. Mana bu ma'lumotlar yana keyingi darslarimizda esa musbat va manfiy zararlarning o'zaro ta'sirlari haqida gaplashib o'tamiz. Albatta, video manfaatli bo'lsa like bosishni va kommentariyalarda izoh qoldirishni unutmang. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasiz.